assalomu alaykum assalomu alaykum xorazm lider youtube kanalimizni obunachilari 1350 ming metr kvadratda joylashgan hovli joyimiz kimga kerak bo'ladigan bo'lsa bemalol bizlarga telefon etaverasizlar aziz do'stlar ko'rib turganlariizdek dakument bo'yicha urganch shahriga kiradi ya'ni lekin xivoy yilnidamiz aziz do'stlar ko'rib turganlaringizdek yigirma metri oltmish metrda общий umumiy maydoni aziz do'stlar shu yerda bizani hovli joyimiz solingan ekan chiroyli mustahkam sifatli qurilgan ekan bu pa ozgina pular remont etasizlarda yashayverasizlard lekin lokatsiya zo'r joylashgan yeri zo'r dokumentlar urganch shaharida kiradi qaranglar aziz do'stlar fasad qismi shudy ko'rinib turibdi shipirlari qilingan kameralar qo'yilgan buyoq tarafda garaji bor mana bemalol mashinangizni kirgizasizlar garajga pолный boq tarafga chiqib ketsangizlar ham bo'ladi xudo xohlasa hozir sizlarga biram chetdan tanishtirib boraveramiz aziz do'stlar nima deymiz ketdik ko'rib boramiz bu uyimiz do'stlar ko'pchilik hozir yer o'rni bilan bahoni dang qo'yib yuribdilar bu yer o'rni emas shu joyni mustahkamligi sifati zo'rligi uchun narxi shunga yarasha aziz do'stlar bir qator ko'rib boraverasizlar kirganda shundin katta tambur tushgan bizda ana ko'rib turganlarizdek bu tamburimizda mana двухконный котел eng zo'r qo'yilgan xudo xohlasa shu hammayni uyingizni issiqqinatilib beradi Radiatorlar qo'yilgan ko'rib turinglar registr hamma va'jlari e'tiborati buzatilingan tok ishlari avtomatlari sho'ragan buyerimiz pul qilingan ekan aziz do'stlar kiramiz xudo xohlasa shunday katta hol dalani qaranglar kattaligini в zo'r planirovka asosida qilingan yon tarafga kiramiz aziz do'stlar ko'rib turganlaringizdek ikki dona ayna паноramны oynalar qo'yilgan sababi uy yorug' bo'lishi uchun qaranglar svet yo'q lekin uy полнiй yorib turibdi har qaysini teginda registrlari qo'yilgan hech qanday muammosi yo'q pastlarimiz chopli pol qilingan стояжкаlar taptakiz etib qo'yilgan u unham gap bo'lishi mumkin emas bu yog'ga kiramiz bu yerda bir xonamiz katta xohlasangizlar zal atasizlar xohlsan kattalarni spalьнiй s etasizlar qaranglar kattaligini полнiй hamma mebellaringiz sig'adi bu yerga registrlari bor aynalari shuy plastik romalni zo'ridan qo'yilgan подоконник hamma o'zlari bor ana undan tashqari aziz do'stlar yuqorida gipsokardon bilan chiroylatib atib уплени tib nə. ana endi bargi xonasini o'tamiz aziz do'stlar bu yerdan katta xona tushgan ko'rib turganlaringizdek pastlarimiz tayashka qilingan bu yerda registr hamma o'zlari bor buyoq tarafda aynalari to isa почти bo'lgan aziz do'stlar keyingi xonasini o'tamiz xudo xohlasa pastlarimiz yana теплый полный shuyera kelgan ekan hech qaniy muammosi yo'q bu yo'ga do'stlar katta kuhnya tushgan bu yerdan qaranglar gipsokardon bilan galagenlar aylangan montaj ishlari bo'lgan xudo xohlasa gaz trubalar kelib turibdi svet gaz suvdan muammo yo'q bu yerda do'stlar kanalizatsiya e, trubalari yoki bo'lmasa issiq suv sovuq suvni suvlarini e, trubalari o'tgan buyoa kiramiz do'stlar bu yerda xudo xohlasa shuninmana e, e, hojatxonasi tushgan bu yogida yuvinish xonasi tushgan kanalizatsiya hamma lari o'tgan дополнительный shuning katta royal firmasidan katta arislar qo'yilgan yuqoridan bir bizani nammiz bor санузел shuna trubalari ketgan tubalar aziz do'stlar ajoyib a qo'yilgan shu ham e'tibor etamiz ana keyin bu yerga kiramiz bu yerda ham shuning katta спальныйi bor xohlasangizlar детский etasizlar xohlasangizlar o'zlaringiz planlashtiraverasizlar tiylarimiz sтaska qilingan registr oynalari qo'yilgan tazaziz do'stlar bizani uyimizda ikki dona tambur bor orqa tarafida bir yani tambur bor yana joylashgan bu yer ham shu bilasizlar tambur navo kerak issiq sovuqni ishoni o'tkazmaslik uchun kerak bu yerda mana plastiklar qo'yilgan registrlar qo'yilgan sтayяжка qilingan zo'r aziz do'stlar endi biza kiramiz bog' tarafini ko'ringlar bog'ini kattaligini ko'ringlar to ana shu yerda bizani molxonamiz joylashgan shonacha xudo xohlasa bizani territoriyamizda ya'ni hujjat bo'yicha bir ming uch yuz ellik metr kvadratga tushadi aziz do'stlar buni tam xudo xohlasa bir kichkina sklad hisobi verandasini ko'ringlar pолный tashkil bersangizlar to'yatsangizar ham bo'ladi aziz do'stlar bu uyimizda qaranglar yozi kunlari hazlatib dam olib yotadigan yerlaringiz bo'ladi bizada ikki dona кухня bor birsi ichonda birsi shundi летний кухня литный кухняz aziz do'stlar so'qishmasligi uchun baklab qo'yibdilar gipsokardon bilan qaranglar вообще zo'r keyin nimga kiramiz garaj Garajda polni ikki mashina polni sig'adi shundin bir kaptio yana bir, bir mashina sig'dirsangizlar bo'ladi bu kaptio sotilmaydi do'stlar alohida sotiladi если что endi bu yerda bizarni xudo xohlasa kim shundiy pодvol yani? ko'rgan qaranglar kattaligini ko'ringlar mani o'zimni bo'yim biru yetmish besh bo'ladigan bo'lsa besh santi bo bir yuz sakson ber полный рисai полный hamma o'zi sig'adi bu yerga bankalarni bosib qo'yib to'g'ri eksport qilsangiz ham bo'ladi kerak bo'lsa Tak, bu yoa kiramiz buyoqda a do'stlar qaranglar kattaligini ko'ringlar bu yerni вообще xudo xohlasa bir 10 yillik aarni bu yerda ib qo'ysangizlar ham bo'ladi yoki bo'lmasa viski pisкиlarni taqlab qo'ysangizlar yiloshib turaveradi shu yerda Tak, keyin yetdik aziz do'stlar endi biza bog'ni aylanib ko'ramiz shu bilan xudo xohlasa ikkinchi etajga chiqamiz narxi zo'r aziz do'stlar narxina qaramamo uy sifatli qurilgan bo'lishi kerak lokatsiyasi zo'r bo'lishi kerak desangizlar bemalol shu o'yinni ko'rasizlar kelib ko'rsatamiz ma'qul bo'lsa savdolashasizlar bizlar asosan bog' kerak yurtdoshlarimiz yana katta bog' bu buyoda ketaveramiz xudo xohlasa qaranglar bruhaтkalari qilingan bрусhaтkalari qilingan du ketaverasiz xudo xohlasa mevalar bar turibdi aziz do'stlar har xil turdagi mevalari bor aziz do'stlar mana ko'rib turganlariizdek behilor pishgan uzumlar yetishib turibdi brurchatкalar qilingan aziz do'stlar kim shunday hovli joyi yoki bo'lmasa bunday bo'lmasin kim, kim uy olaman deb niyat etib turgan bo'lsa hamma o'zini niyatiga erishsinlar uyli joyli bo'lsinlar biza shuni tilab qolamiz lekin aziz do'stlar yana bir narsa aytayn shu e, vaqtda negativ roziman mesela uyku mad ya ki ya başka <laughs> lekin ez dostlar özüme nispeten hakaretli sözde işe seyizlen bu miydi? Yakmasa görmeyinle ez dostlar ötülü benimle hiç kanim olması yok. Bana özünüzü için hem yakışa eğer e, mesela nito geplen söylet duran olsak sizlere yakmıyordun malumatlarını bert duran olsak görmeyinle iltimas sizlerden <laughs> ötülü benimle. Özünüzü makul oladığın öğlenini göre benimle. Lekin dostlar Birden tane like basit getinle beraber. <laughs> tak. Ötemiz doğru yani bize yine 67 metre ta bu yog'iacha xudo xohlasa kern bog'niha bu yog'idan aylantirib ko'rsatib rkeyin devorlari qilingan bu yerda yana hozir tovuq boqib qo'yibdilarkan aziz do'stlar zo'rati qo'yilgan molxona deysizmi tovuqxona deysizmi yana induklar yuribdi bu yerda ana azzatib bog'ni ko'ringlar kime şimdi bağ gerekli, bağlı uy gerek bulu buraya basa, şehrin içinde yine 1350 metre kvadratta caylaşka. Nasıl olsa koyulgan ayız dostla, iş e orada yine tokadı kıfırdılar, bir emal al su aradı birini. Muhamması yok, sıkıvacın arkalı ülenge. Bir yana getemiz şimdi. dostlar yana yine havasını karanla, havasam zor. Açıklık hem bir, havlu cayla, hiç kendini, maşını öteye atmıyor. Arkadaşlar ikinci köşe, lit, tuvalet var yine. Hacat kanası. Görüyor musunuz? Şurada. Bu ağın türünden mi mesela? Şöyle mi yakışıyor ki? Bir anda yine şaftalı. Şaftalı. Bir anda benim için gılaz mı var? Çiğ mi? Aynen. Bir anda yine şaftalı. Ağında çiğ. gəp yox. Yimundamina çaxtalım. Verandanı, yəni qaranglayıb da, həm özə planirovka qılınğan, belə su götməyidi. Yan qoruğğanı takdırdı, şura doğru bağ açdı. İndi bizə ən qızıqlı yeri ikinci etajına çıxaqız. İkinci etajında mayız dostlar, xanalarımız var. Allah xalasə danışbara vəramız. Əziz dostlar, sizdən bir iltimas, birdən like basıb bizəni kollaqvatla. Eğer sızamasanız kim edir yetip aradı, şimdi üyelice ayrı boladı. Buradan alay kızınız yine bir adam çakırt geldi. Şöyle annem, üzerine patates şirketi koysanız da zor boladı. Tak, biz de şimdi ikinci taşa çıkalım. İkinci taşa çıkalım. Zeynep, zeynep aradı. quyma zo'tilingan bu uyda o'zi yurib qaraysizlar eka do'stlar kattaligini qaranglar iidan bir na o'ratib bo'rasizlar katta shunday balкon deymi terrasa deymi ni deydilar bu yerlarni shunday katta xudo xohlasa zol patoloklari dizayn asosida qilingan gipsokarton bilan yopilingan simlari ichida bor oynalarini qaranglar zo'r oynalardan qo'yilgan подоконник registammolari bor pastlarimiz tasкa qilingan chiroyli bo'lib maqul bo'lsa telefon qilaverasizlar Tak bir yerda yana bir xona detсkiy esagizlar bo'ladi Polni sababi yana ikki dona детскiй bolalaringiz uchun karavotlarni qo'yasizlar shkaflarni qo'yasizlar dars istaydigan ish qilib gap yo'q do'stlar bir biremez, bir, iki, e yine, bu yerda bir emas bir ikki uch xo'jalik ham bo'ladi bir katta oila и bu yerda yana xudo xohlasa санузелmiz bu yerda yana олный bu yerda yana ham bor potaloki baland ekan keyin bu bu mana xonam deydiku man bu yerdan bir спальный katta sпальный potalokka dizayn qilingan bu yerda детский sanlar bo'ladi qizlaringiz uchun zo'r ekan keyin aziz do'stlar bu yerda bizani sport zal kutmoqda deydiku mana shunday sport zal katta mana bu endi shipirni tagi utn etilgan bua qaranglar salqin bo'lib turibdi plita buyerimiz plita bilan bostirilgan xudo xohlasa e, ajoyib uyimiz sizlar agar ma'qul bo'lgan bo'lsa telefon etaverasizlar ekranda bizlar nomerlarimiz turadi ukelib ko'rsatamiz egasi bilan savdolashasizlar ma'qul bo'lsa olasizlar a do'stlar narxini aziz do'stlar dostla. ekranda nomerlarimiz turadi telefon etasizlar ma'qul bo'lsa olaverasizlar asa videolarimizni yakunlaymiz sog' bo'linglar salomat bo'linglar yana aytib o'tamiz agarda kim shu uy joy olaman deb niyat etib yurgan bo'lsa uy joy olib niyatina erishsin kimdir mashina olaman deydi kimdir sog'ligi uchun yuradi hammani ishlariga omad asa sog' bo'linglar salomat bo'linglar sizdan bir dona layk like. uyingizni sotchaq bo'lsgizlar bizani aytaverasizlar yetdik sog' bo'linglar